Assalomu alaykum, aziz tikuvchilar. Bugun sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Nado akademiyasi tomonidan tayyorlanayotgan andazalar bo'yicha sizlarga to'liq ma'lumotlarni yetkazaman. Ma'lumot o'rnida aytib o'tib ketaman, hozirda Nado akademiyasida, ya'ni sotuvga chiqarilgan andazalarimiz faqatgina ayollar yo'nalishida bo'lgani uchun erkaklar hamda bolalar yo'nalishidagi asos andazalar sotuvda mavjud emas. Endi sizlarga sotuvdagi andazalarimiz bo'yicha to'liq ma'lumot beraman. Demak, qizlar, standart klassik uslubdagi shim asos andazalarimiz hamda баршемерка klassik uslubdagi shim asos andazalarimiz hozir sotuvga chiqqan hamda standart клот shimlarimiz hamda баршемерка shimlarimiz ham sotuvga chiqqan, ya'ni bu клот modeldagi liboslarimiz hamda клёш shimlarga standart shim asos andazalarimiz ham sotuvga chiqqan hamda ko'ylak asos andazalarimiz, reglan yeng asos andazalarimiz hamda klassik uslubdagi kostyum asos andazalarimiz hammasi sotuvda mavjud. Keyingi videolarimizda har bir andazalarimiz bo'yicha to'liqroq ma'lumot beramiz.